Kaçan kelas? Bari bari o kelemen. Umuma kemesi zamayla. Piringe koşulaman. Şapır hayda, aeroportka. Balagi ölük kur. Kim der? Qarg'aga ko'rinadi, yaramas. Tarona nuqta TV. Eng yangi kinofilmlar olami. Tuzumisiz? Menga qarang, so'misiz? Bosh butun bo'lsa shapka topiladi, qizaloqim. Yo, toba. Men hazillashib gapirdim. Bu rosa bo'ldi. 15 daqiqadan keyin piskelani ministr keladi, yetib borishim kerak. Jinursin. O'zim borib qo'yman vaqtida. 15 minutda ishonmayman, it. Zaslovat ushay, bratan. Pampersizni taqib oldingizmi? A, как же? Bu ara ben tez yuradim o'zi. Ja, unchalik emas, u samolyotdan sal tezroq yuradi. Unda yaxshi. Otingdan qutulib kelik. Uyda hali oyim ham borlar. Get out, man. Deganishni.